Mikhail Bulgakov'a gəplər nəslərdim, o şundadırdı. Bizni cəmiyyətdə, bizni dəvlətdə söz erkinliyi həmişə kəfalətlənədi. Lekin bu aytılgan sözdən keyin erkinlikni özü kəfalətlənməydi. Bir ay içində bizə qoy verişədi. Şu sektorda mən aynan tadbirkarlarga xüsusiyləşdirgənimdən keyin deydi. Bu nərsə yarım günün içində hal bo'lyapti deydi. Deng Xiaoping Mao Zedongdan keyin kelgandan keyin butun Xitoydagi universitet bittasi ham jahon standartlariga to'g'ri kelmasligini tan olgandan keyin ingliz tilini juda kuchaytirdi. Va hamma universitetlarni jahon universitetlarida o'qish uchun maxsus tayyorgarlik bazasiga aylantirdi. Va u nima dedi? Mana ko'rasizlar, 30 yildan keyin biz eng kuchli davlat bo'lamiz. Yoqadimi, yoqmaydimi? Xitoy hozir eng kuchli davlat. O'sha akşam unga qarab turdi. Butun Yevropa ham. Ta'limda gap ko'p. Yaqinda mana Pishanda bo'ri bo'ldi, O'zbekistonda, Toshkentda. U boshlanish. Xuddi hali eng hali ujus kinolardek bo'ladi. Agar hozirdan bu narsani qattiq nazorat qilmasak. Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Mening konstitutsiyam teleloyihasining navbatdagi soni efirda. Joriy haftada ham mamlakatimizda mana shu konstitutsiya islohotlarini o'tkazish bilan bog'liq konstitutsiyaga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha respublika komissiyasi tomonidan bir qancha tadbirlar o'tkazildi. Tadbirlarda asosiy masala fuqarolar tomonidan konstitutsiyani isloq qilish bilan bog'liq o'sha takliflar masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Kelayotgan takliflarning hammasi atroflicha o'rganish, muhokama qilish va uni konstitutsiyaga kiritish masalasi bilan bog'liq o'sha ekspertlar, mutaxassislar fikrlari aytildi. Ona tabiatni himoya qilish masalasi borgan sari eng dolzarb muammoga aylanib borayotganligiga to'xtalgan yig'ilish ishtirokchilari flora va faunani asrash masalasi ham konstitutsiyamizdan qat'iy joy olishi muhimligiga e'tibor qaratishdi. Men kecha ekologiya bo'yicha mana shu yerda o'tirib gapirayotgan paytimda bir yigitimiz turib aytdiki, "Bizda ekologiya partiya bor. Juda ham yaxshi partiya bo'lsa, minnatdormandim." Xuddi Ekvador konstitutsiyasiga o'xshab, mana shu ekologiya bo'yicha flora va faunani himoyasini konstitutsiyaga albatta kiritish kerak. Men hamisha Mikhail Bulgakov gaplarini eslardim. U shundadirdi. Bizni jamiyatda, bizni davlatda so'z erkinligi hamisha kafolatlanadi. Lekin bu aytilgan so'zdan keyin erkinlikni o'zi kafolatlanmaydi. Yaxshi ham shu davrlar o'tib ketyapti. Rahmat. Valterdagi gap bo'lganu, men sizning fikringizga qo'shilmasligim mumkin, lekin hayotimni berishga tayyorman. Mana shunda fikrlar borligi va xudoga shukr bemalol muhokama. Men xuddi bir boshqa galaktikaga kelib qolgandek o'tiribman hozir, shuning uchun katta rahmat sizga. Eshitdim ustozlarning gaplarini. Birinchi mana mutaxassisligim bu yuridik mutaxassislik, shuning uchun bu borada aynan fuqarolarimizda shunaqa zo'r g'oya chiqayotgani albatta bu yaxshi. Lekin menimcha eng birinchi masalani huquqiy madaniyatdan boshlaganimiz yaxshi, chunki birinchi o'sha huquqiy madaniyatda o'zining bir etaplari bor. Ya'ni huquqiy ong, huquqiy bilimlar, keyin o'sha huquqiy madaniyatning o'zi, keyin huquqiy pozitsiya. Mana huquqiy pozitsiya yetarlicha rivojlangandan keyin, keyin mana takliflar berib, hattoki konstitutsiyaga o'zgarishlar bo'yicha real bir takliflar bersa bo'ladi deb o'ylayman. O'z vaqtida Margaret Thatcher, ya'ni Buyuk Britaniyaning eng birinchi ayol bosh vaziri butun parlamentga qarshi chiqib, biz xuddi AQShga o'xshab xususiy sektorni rivojlantirishimiz kerak deganda butun vortlar unga qarshi chiqqan. O'shanda Margaret Thatcher bittagina misol keltirgan. Masalan deydi, hozirda Buyuk Britaniyada oddiy uyga telefon o'rnatish biz davlat idorasiga murojaat qilamiz, bir oy ichida bizga qo'yib berishadi. Shu sektorda men aynan tadbirkorlarga xususiylashtirganimdan keyin deydi. Bu narsa yarim kunning ichida hal bo'lyapti deydi. Shuning uchun menimcha konstitutsiyamizda aynan xususiy sektorni kuchaytirish kerak. Chunki afsuski nimaga Amerikada va Buyuk Britaniyadagi davlatlar, Yevropadagi davlatlar xususiy sektorni rivojlantirishadi. Bu davlatga bo'lgan ishonch yo'ligi emas. Bu tadbirkorlarda aynan mana shu huquqiy jamiyat agar haqiqatan ham kuchli rivojlangan bo'lsa, ular mana shu narsani vijdonan qilish oladi. Bu narsani ramzi. Keyingisi, Milliy tiklanish partiyasini menga juda ham yoqyapti g'oyalari, bu albatta juda ham zo'r. Aytsa shu haqiqatan biz tiklanishimiz kerak. Lekin chet tillarga bo'lgan munosabat ham alohida bo'lish kerak deb o'ylayman.
birinchi o'rinda bu ona tilimiz. Lekin keyin men juda xafa bo'ldim 3-4 yil oldin ba'zi bir ziyolilarimiz chiqib, qana hali rus tilini davlat tiliga deganda men shok holatiga tushib qoldim va bu bo'yicha maxsus reportajda ham qildim. Jo davlat tili emas-ku, lekin asosiy bir e'tibori rus tili emas, ingliz tili qilaylik. Butun dunyoning biznes tili bo'lsin. Den Xiaoping Mao Zedongdan keyin kelgandan keyin butun Xitoydagi universitet bittasi ham jahon standartlariga to'g'ri kelmasligini tan olgandan keyin ingliz tilini juda kuchaytirdi. Va hamma universitetlarni jahon universitetlarida o'qish uchun maxsus tayyorgarlik bazasiga aylantirdi. Va u nima dedi? Mana ko'rasizlar, 30 yildan keyin biz eng kuchli davlat bo'lamiz. Yoqadimi, yoqmaydimi? Xitoy hozir eng kuchli davlat. O'sha AQSh ham unga qarab turibdi. Butun Yevropa ham. Ta'limda gap ko'p. Shuning uchun aynan ta'lim bo'yicha bir ikkita aspektlarni ham kiritib qo'ysak, menimcha yomon bo'lmas edi. Masalan, bu Buyuk Britaniyadagi tutoring tizimasi. Bizda butun dunyoda, xuddi O'zbekistonda ham xuddi shu qoida bor, leksiyalar o'tamiz. Men o'zim Wyoming universitetiga ko'plab marotaba borib, leksiyalar o'taman. 300 ta odam bo'ladi, 400 ta, 700 ta odam. Lekin seminar deganda O'zbekistonda 10-15 ta odam o'tiradi, u ham ko'p. Biz Buyuk Britaniyada tahsil olgan paytimizda tutoring tizimasi degani bu ikkita talabaga bitta o'qituvchi degani. Nazorat juda kuchli bo'ladi va bu yerda o'sha agarda seminarga kelgan talaba darsni qilmagan bo'lsa, vazifani qilmagan bo'lsa, oxirgi partaga bekinib o'tiradi. Balkim uni omadi kelib qoladi va o'qituvchi so'ramaydi. Tutoring tizimasida u hech qayerga qochib keta olmaydi. Agar albatta chiroyli nevizimka bo'lib qolmasa. Keyingi masala bu ekologiya. Men kecha ekologiya bo'yicha mana shu yerda o'tirib gapirayotgan paytimda bir yigitimiz turib aytdiki, "A bizda ekologik partiya bor, juda ham yaxshi partiya bo'lsa, minnatdorman" dedim. Xuddi Ekvador konstitutsiyasiga o'xshab, mana shu ekologiya bo'yicha flora va faunani himoyasini konstitutsiyaga kiritib qo'ymasak, yaqinda mana pishanna bure bo'ldi O'zbekistonda, Toshkentda. U boshlanishi. Xuddi hali eng hali ujus kinolardek bo'ladi. Agar hozirdan bu narsani qattiq nazorat qilmasak va bu narsani konstitutsiyaga albatta kiritish kerak. Eng asosiy men aytmoqchi bo'lgan narsam, mana shu hozirda agarda bizda bir tarixiy bir paytda turibmiz, agar hozir mana shu narsadan foydalanmasak, unda keyin menimcha kech bo'ladi. Elvis Presley yaxshi gap bo'lgan. Now or never. Hozir yoki hech qachon. Shuning uchun e'tibor uchun rahmat va umid qilaman. Mana shu jarayonda biz ham ishtirok etamiz.